Assalomu alaykum. Mana bu okamizdagi armalan keramik tonirovka tortib berganmiz. Turguvi tashqari holatlarini ko'ryapsiz, yaltirab turibdi. Bleski juda ham kuchli. Endi ichkari holatini ko'ramiz. Ichkari holatlari ham tinmi? Joydan olib beramiz. Optodan 99% qaytarib beradi optoni. Shu zo'r tarafi mana mana shu yozda ham mazza qilib yurasiz, optolarda ham laminatsiya ham qilib berganmiz. Xudo xolisi kelaverasizlar. Mana shunaqa kimga keramik armalan tonirovkalarimiz qiziq bo'lsa, avtovitsin.uz ga murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar.